Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Menimcha ko'rsatuvning bugungi sonida barchamiz uchun qiziqarli bo'lgan mavzulardan biriga to'xtalib o'tamiz. Bugun davlat tashkilotlarida ishlayotgan xodimning har biri oylik maoshini oshirishini xohlaydi. Xo'sh, bu borada hamyurtlarimizning fikrlari qanday? Keling, ularning fikrlari bilan qiziqib ko'ramiz. Bahçe palanı, o'qituvchilarni. Bahçe palanı ekan. Endi u qiyinda u ish, mesela bolalar bilan ishlash juda ham qiyin. Ertadan kechgacha olib o'tirish, ularga tarbiya berish juda qiyinda ish qilib. Farroshlarnikini, men bu ko'cha supuradigan xodimlarnikini deb o'ylayman. Nimagaki ular farroshlarga, men bu ko'cha supuradigan odamlarga odamlar past nazar bilan qarashadi. Har doim lekin aholini tozaligi bilan shug'ullanadi-da, misol uchun o'shalar bo'lmasa tozalik bo'lmaydi-da asosan. Menimcha ozgina e'tibor bo'lardi shularga. O'qituvchilarni. Chunki ular zaslujinni ishlashadi, mehnat qilishadi, ta'lim berishadi. Shu ta'lim sohasini, oylikni oshirish kerak deb o'ylayman. Masalan, mana ko'cha supuriladiganlar bor. Ana o'shalarni oilasiga yordam berish kerak. Qaysi sohani oyligini oshirish kerak deb o'ylaysiz? Yo'q, unaqa narsalarga tushmayman. Injenerlarni, o'qituvchilarni. Temir yo'lchilarni. Temir yo'lchiman da, shuncha. Kamda oylik, kamda, yetmaydi-da. Endi hammasi o'zining yo'nalishiga yarasha, opt tajribasiga yarasha oshiriladi. Menimcha bog'chada ishlaydigan tarbiyachilar oyligini oshirish kerak, chunki ular juda ham kam maosh oladi, ish juda ham qiyin. Menimcha farroshlar eng kam olsa kerak. Bilmadim, ha. Uzr. Hamma soha bo'yicha. Mana bank xodimlarini ham oshirish kerak. Ana bu korrupsiya kamroq bo'ladi bank sohasini asosiy. Hozir hamma bankdan jalb qilyapti-ku xalq. Kreditni vaqtida ololmayapsiz deydi. Men o'zim hozir pensionerman. Lekin pensionerlarni ham oshirish kerak. O'qituvchilarniki. Qaysi sohani oyligini oshirish kerak deb o'ylaysiz? Hamma sohani. Vijdonan ishlaydigan sohani oyligini oshir. Og'ir ishda ishlaydiganlarga oshirish kerak-da. Ko'p mehnat qilishadi ular. Yani o'shanga yarasha oylik olishmaydi. Hamma sohani, hamma soha bir xil emas. Ham o'qituvchilar, o'zim o'qituvchiman. Ko'p unaqa sohalar. Past tarmoqda joylashgan ishlaydiganlarnikini oshirish kerak. Masalan, mana u barrashlarnikini oshirish kerak. Shvetsariyada injenerlar qatori olishar ekan ular oylikni. Eng og'ir mehnat shularniki. Mana hozir 10%ga, 15%ga degandek oshiryapti, lekin bu yerdagi militsiyalarnikini, tepadagilarnikini 30%ga oshiryapti. Mani fikrim, oshirsa hammanikini teng oshirish kerak. Menimcha, vrachlarda bo'lsa kerak. Hamma sohanikini oshirish kerak. Birinchi oshirda o'qituvchilarnikini. Kelajakda o'shalar xalqqa beradi-da, bolalarning kelajagini. Hamma narsa kelib pulga taqalyapti-da hozir. Shunaqa bo'lib qolyo zamon. Obodonlashtirishlarni, oyligini oshirish kerak. Mehnat qiladi, issiqni issiq demaydi, sovuqni sovuq demaydi, ishlashadi. Birinchi uchurda shu o'qituvchilar bilan meditsinani oyligini oshirish kerak. Bolalarni ta'limi uchun o'qituvchilar oyligini oshirish kerak. Sog'lom avlod uchun meditsinani. Byudjetdagi tashkilotlarni, pensionerlarni oshirish kerak. O'qituvchilar oyligini oshirish kerak deb o'ylayman. Chunki ular bu vatanni kelajagi bo'lgan yoshlar tarbiyalaydi. Shuning uchun Men, masalan, men ishlaganman, qorovul bo'lib, pensiya chiqdim mana, 300 ming pul olaman. 300 ming nimaga yetadi, misol? Pensionerlikni oshirish kerak yana. To'g'risi, sog'ami? Pensioner ham ishlagan u hamma sohada. Menimcha shu o'qituvchilar bilan tibbiyot xodimlariniki. Meditsinami? Menimcha o'qituvchilarnikini. Oliy ta'lim muassasalaridagi korrupsiya, shunga o'xshash holatlar aynan o'qituvchilar oyligining pastligi bilan, keyin dars sifatlari ham shunga yarasha bo'ladi. Ham maktabda ishlaydigan, ham qo'shimcha darslar o'tadigan o'qituvchilar bor. Masalan, o'shalarni oyligini ko'tarsa, masalan, bor e'tiborini davlatning darslariga, maktablardagi darslarga beradi deb o'ylayman. Mana ishchilar, oddiy ishchilar sohasidan o'chirish, oyligini oshirish kerak. Farroshlar ko'proq kamera oladi. Halol mehnat qiladi-yu, ular lekin unaqa ko'p oylik ola olmaydi-da, mehnatiga yarasha. Keyin asosan tikuvchilar, o'sha sexda ishlaydiganlar deb o'ylayman. Qishloq xo'jaligi sohasini oyligini oshirish kerak. Qaysi sohani oyligini oshirish kerak? Hamma sohani. Misol uchun o'qituvchilarni, oddiy ishchilarni, yashashga nisbatan oylik ham. Mana davlatda ishlayotganlarni oshirish kerak. Bilmadim men lekin.
O'zim ishsizman, mana endi ish qidirib shu yerga ketyotdim. Hali unga anaqaman lekin oyligini. Albatta mehnat qilayotgan, haqiqiy aytamandan kechgacha peshina ter to'kayotgan odamlarning oyligini oshirgan yaxshi. Ta'lim sohasini, madaniyat sohasini oyligini oshirish kerak deb o'ylayman. O'zim chunki shu sohadan bo'lganligim uchun va albatta o'rtog'im aytgandek ta'lim sohasini. Asab juda ko'p ketadi. Anu o'qituvchi bo'lib ishlaysiz-da, kelgan doridanmoningizga faqat olayotgan oyligingiz. Men tushunmayman. Men oyligim yaxshi, roziman hammasidan. Doktorlar bilan birinchi uchrashda i ustozlar deb o'ylayman. Qorovullardir, skorilarni, shopirlarniki kam deb o'ylayman. Qorovullar bo'lsa kerakdir. Yo'q, qorovullar ham yaxshi olishadi. Tozaligi, qaraydigan uborchilar, misol uchun, tozalik xodimlarniki, ishdavlat ishi. Farashlanik. Bilmadim, endi ishchilar bo'lsa kerak, zavod, fabrikadagi. Mehnat qilishadi, endi kam olishadi baribir. Masalan, mana o'g'lim qorovul bo'lib ishlaydi. 700 ming oylik oladi. Juda kam oylik. Bir sutka turadi o'sha yerda borib. Hamma narsa o'zining yonida. Chiqishlar boshqarmasiga qarashli turadi ish. Ismingiz? Farashlar. Non sohasidagilar. Hozir mening nonning narxini ushlab turishibdi. Lekin o'sha nonni 1600 dan sotgani bilan bu yerda gaz, elektr energiya, suv, drujje, yog' даже o'sha nisbatan unning narxi ham ushlab turilibdi. O'sha non sohasida ishlayotganlar bankrot bo'lyapti. Shularnikini ham oshirish kerak deb o'ylayman. Shu ko'cha tozalaydiganlar bo'lsa kerakdi. Shularda ham mehnat og'ir. Eng kam maosh olayotgan soha mana shu ko'chada supurayotganlar bo'lsa kerak ham, keyin mana shularni ham oyligini oshirish kerak. Bozonchilik mana bularni mana. Oshirish kerak mana shu. Bular mehnat halolda. Menimcha qorovullar bo'lsa kerak. Ularni ham oyligini oshirish kerak lekin. Eng kam maosh olayotgan soha ko'cha supuruvchilar. Eng o'qituvchilarni oyligini oshirsak. Farashlar bo'lishi mumkin. Qorovullar, pajarniklar. Menimcha o'qituvchilar bilan shifokorlarnik bo'lsa kerak. Oddiy ishchilar bo'lsa kerak menimcha. Kutubxonachilar kam oylik oladi. Uborsalar, mana sinim diagnostikada ishlaydi. 450 ming olaman debdi mana necha yildan beri ishlaydi shu. Menimcha eng kam oylikni obodonlashtirish ishlaydiganlar bo'lsa kerak. Farroshlar bo'lsa kerak. Biz. Men ham o'qituvchi bo'lib ishlayman, ham ansamblda. 550 ming oylik olaman ansambldan yarim stavka. Juda ham kam oyligi. Kelgan albatta farroshlar. Ko'chada ishlaydiganlar deb o'ylayman. Ko'chani tozalab, shunaqalarga kam olishadi deb o'ylayman. Katta joyda ishlaydiganlarniki ko'p bo'lishi mumkin. Ichki ishlar xodimlari. Eng ko'p unisini bilmadim. Eng ko'p bu harbiylarniki. Vitse-minister, diplomat. Endi hammasi o'zini yo'nalishi yarasha, o'qit. Tajribasi yarasha maosh to'lanadi. Harbiylar hokimiyatda ishlaydigan, hokimiyatda doridagi. Moliya yo'nalish. O'qiganlarniki, oliy ma'lumotlilarniki. Harbiylar? Uni bilmadim. Prokurorlar bo'lsa kerak, yuristlar bo'lsa kerak. Eng ko'p oladigan mana o'zimni ishni voyennimin voyennlar oladi. Endi yuqori pog'onada ishlaydiganlar bo'lsa kerak. Menimcha shu hokimiyatdagilar bo'lsa kerak, shu qimmat oylik. Yana bilmadimki. O'sha tepada o'tiradiganlar ko'proq oylik olishadi. Ichki ishlar organlari ko'p bo'ladi. Harbiylar oladi ko'p. Buxgalterlar deb o'ylayman. Endi u tadbirkorlar deb tushunaman men. Moliya sohasi bo'lsa kerak. Deputat oladi, hokim oladi. Eng ko'p oylik ish haqqini. Eng ko'p oylik oladigan Adliya vazirligi, vazirliklar ko'p oladi. Eng ko'p maosh oladigan soha bu organ sohasi, keyin universitetda ishlaydigan professor o'qituvchilarniki. U lozim ishlaydiganlar. Qattiqroqda ishlaydiganlar bo'lsa kerak. O'sha bankdagilar ko'p bo'lsa kerak. Menimcha davlat organlari bo'lsa kerak. Bilmadim, eng ko'p oladiganlarkini bilmadim lekin. Hokimiyatdagilar bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kerak. Hakkerlar deb qo'yadimi? Shularga bo'lsa kerak albatta. Yurist, vazirlar. Menim shu IT bilan shug'ullanadigan odamman. Hokim, deputat. Hamyurtlarimizning fikrlaridan xulosa qilish mumkinki, ularning aksariyati barcha sohalarda oylik maoshlari oshirilishi kerak deb hisoblaydi. Qachonki ish haqlari yaxshi bo'lsa, shu sohada rivojlanish bo'ladi. Bundan tashqari, korrupsiyaga yo'l qo'yilmaydi.